ekan. Televizoringiz ekranlaringizda ham ko'rib turgan bo'lsangiz kerak. Uni ishni juda ham muvaffaqiyatli tarzda uddalay olishdi deyish qiyin. Endi to'p Zabihillo O'rinboyevga yetib keldi. O'rinboyevning oldida bir futbolchi uni aldab o'tishga harakat qildi va bunga muvaffaq bo'ldi. Uchrashuvning ilk daqiqalaridayoq hisob ochilganiga guvoh bo'lib turibmiz do'stlar. Suhrob Nurulloyev, Zabihillo O'rinboyev chap qanotga yaqinroq joyda to'pni egallab oldi. Jarima maydonchasi tomon dadil kirib bordi va bir himoyachini aldab o'tib o'zi zarba yo'llashga urinib ko'rdi, biroq himoyachi ushbu zarbaga xalaqit berishga urgandi va o'z-o'zidan golli uzatma yuzaga keldi. O'sha vaziyatda Suhrob Nurulloyev esa uchrashuvda hisobni ochishga muvaffaq bo'ldi va bundan buyog'iga endi do'stlar uchrashuv yanada qiziqarli kechishi turgan gap. Kutmagandi albatta. Kim ham kutardi deysiz? Takroriy vaziyat bizga namoyish etilmoqda. Hammasi o'yin qoidalari doirasida kechdi va marhamat, hisob 1-0. Boyagina biz nima deyotgandik, uchrashuv ancha qiziqarli kechishini kutyapmiz degandik va o'sha kutganimizga monand marhamat qabul qilib olishimiz mumkin. Dastlabki daqiqalar to'p jarima maydonchasi tomon yetkazib berildi va darvozabon bu yerda Zafar Safoyev xavfni bartaraf etyapti. Himoyadan hujumga o'tib ketishda muammoga duch kelganini aytib o'tdim. Hozir to'plar Suhrob Nurulloyev orqaroqqa qoldirildi va yo'q, bu yerda o'yindan tashqari holat belgilanmoqda va men hozirdanoq takroriy vaziyatni ko'rmay turib Zabihillo O'rinboyev haqiqatdan ham o'yindan tashqari holatda qolganini tasdiqlab o'tmoqchiman. Mas'uliyatni o'z zimmamga olgan holda, umuman mening mas'uliyatim baribir o'yinda ko'p narsani hal qilmaydi. Yana bir bor takroriy vaziyatni ko'rishga bo'lgan ehtiyoj paydo bo'lyapti hozirgi vaziyatdan so'ng. Takroriy vaziyat. Xo'p. Passiv o'yindan tashqari holat bordir balki, chunki bir futbolchi jarohat olib maydon, jarohat olib emas, yiqilib maydonda yotibdi, lekin boyagi mas'uliyat haqidagi fikrimni to'lig'icha qaytib olaman va uzr so'rayman. Zabihillo O'rinboyev hech qanday o'yindan tashqari holatda emas edi. Buning uchun muxlislardan uzr so'rashim lozimki, Milan Spremo uning o'zi jamoada raqiblarni ortda qoldirdi, to'pni yetkazib berildi, darvoza to'siniga tekkan to'p qaytgandan so'ng Javohir Sidiqov darvoza tomon o'nglab qo'yishga harakat qildi. Yo'q, bu Suhrob Berdiyev edi va shu asnoda Zafar Safoyev vaziyatni bartaraf etdi. Mana o'sha Spremodan so'ng sal qolsa Safoyev avtogol muallifi bo'lishi mumkin edi. Spremoning uzatmasidan so'ng yana uning baxtiga modoshlarga qoldirgandi. Bu yerda endi kutilmaganda Marko Milic markaziy himoyachi xatoga yo'l qo'ydi. O'yindan tashqari holat yo'q va mana bu yerda endi o'yindan tashqari holat qayd etilmoqda. Metallurgning yana bir goli bekor qilindi. Agarda Shaymonov o'zi zarba yo'llaganda, boyagi ishonch bo'lganda o'zida, u o'yindan tashqari holatda emas edi. Mana takroriy vaziyat bizga namoyish etilyapti, lekin u Nurulloyev tomon to'pni oshirdi. Nurulloyev esa o'yindan tashqari holatdami degan savolga ha deya javob berishimiz mumkin. Bu safar hammasi joyida. Komilovning uzatmasi hozir xatoga yo'l qo'ydi. Shaymonov o'yindan tashqari holat yo'q. Zabihillo O'rinboyev birga bir vaziyatga chiqib bordi va qanday xatoga yo'l qo'yyapti. Qulay vaziyat bu nechinchisi odamdan ham chiqib ketdi. Ba'zisini hakamlar bekor qildi, ba'zida haqiqatdan ham o'yindan tashqari holat bor edi. Bunisida hammasi toza. Zabihillo O'rinboyev hammasini to'g'ri amalga oshirdi, faqatgina yakuniy zarbadan tashqari. Qo'qonliklarning hujumi davom etadi. Javohir Siddiqov, Siddiqovda to'p burchakdan o'yinga kiritib berildi va shu o'rinda Vadim Agishevning so'nggi hushtagi chalindi. Hurmatli do'stlar,
O'zbekiston Superligasi 3-chi tur Metallurg hamda Qo'qon 1912 jamoasi o'rtasida kechgan bahsda mezbonlar Bekobodliklar 1-0 hisobida g'alaba qozonishdi.